Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, hurmatli aka-ukalar. Salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Yevropaga bo'lgan safarimiz va nihoyasiga yetdi. Bugun Milan aeroportidan Toshkent shahriga uchyapmiz. O'zbekistonga qaytyapmiz. Safardan ko'p ibratlar, xulosalar, qilish kerak bo'lgan ishlarda rejalar oldik, o'rgandik, sizlar bilan o'rtoqlashdik. Tarix qanday yoritiladi? Tarixdan qanday foydalaniladi? Tarixiga bog'liq bo'lsa, tarixini avlodlar yoritib bersa, undan ibrat olib, to'g'ri xulosa bilan hayot kechirsa, tarix ham juda katta foyda keltiradi. Mana shu xulosalarni sizlar bilan o'rtoqlashdik. Bu ma'noda bizning maydonimiz bo'sh. O'rta Osiyo, xossatan O'zbekiston tarixiy hodisalarga, tarixiy asarlarga to'la. O'ta qadriyatli, o'ta qadrli va dunyoni o'ziga jalb qila oladigan o'ta haybatli tariximiz bor. Nasib bo'lsa, bu tarixni jonlantiramiz. Ajdodlar to'g'risida butun dunyoga katta bir hikoyalarni eshittiramiz. Endi hikoyalarni biz yozishimiz kerak. Shu kungacha tariximizni, ayniqsa oxirgi 100 yilda bizni bosib olgan dushman yozdi. Ular yozib bergan tarix bo'yicha biz o'zimizni ajdodlarimizdan ya'ni seskanib yashadik. Ta'bir joiz bo'lsa, ularni kamsitdik. Ajdodlarimizni qahramonlarini bosqinchi kalla kesar deb o'qidik. Shu o'qitganlarni gapiga quloq soldik. Hayron bo'lib eshitgan bo'lsak ham, lekin eshittirishga majbur qilishdi. Va hatto bizni mana shu O'rta Osiyo, SSR hududidagi xalqlarni sizlar aslida odam emaslar. Sizlar lichinkalardan paydo bo'lgansizlar. Maymunsimon hayvondan odam bo'lgansizlar degan narsalargacha tiqishtirishdi. Bu ma'naviy jinoyat edi. SSRning eng katta jinoyatlaridan biri shu. Va tariximizda bo'lgan katta yutuqlarni bir tiyinga qimmat qilib ko'rsatishdi. O'rta Osiyoda savodsizlik cho'qqidaydi. Savodsizlik 98% odam savodsiz edi degan gaplar bizni ruhiy ma'noda yengilib qolishlik, o'zimizni hech narsaga kuchi yetmaydigan bir millat sifatida ulg'ayishimizni ta'minlashga harakat qilishdi. Aslida undoq emas edi. Aslida biz ajdodlarimiz moziyda o'z so'zini o'tkaza olgan, otga minib bismillahi Allohu akbar deb yo'lga chiqqanda 6 oylik, 1 yillik masofadagi odamlarning tizzalari qaltirab ketgan. Bundan tashqari butun dunyodan madaniyatni, ilmni, fanni o'zimizni yurtimizga olib kelib, mana shu o'zimizni yurtimizni rivojlantirgan ajdodlarimiz. Sheroziy bir gapi bor-a? Sheroziy o'sha turkiy qizni dudog'ining tepasidagi xoliga Samarqandu Buxoroni hadya qilib yuboraman degan. Samarqandu Buxoroni hadya qilaman deb she'r yozgan. Eron shoiri Sheroziy. Amir Temur Eronni shu darajada tiz cho'ktirib, forslarni shu darajada mag'lub qilgandan keyin Sheroziyni topib kellaring menga degan. Sheroziy turklar haqida, turklar hech narsaga kuchi yetmaydi, ular past xalq degan ma'noda she'rlari bo'lgan. Lekin Samarqand va Buxoroni shu turkiy qizni holiga baxshida qilaman, sovg'a qilib yuboraman degan. Bu nimani bildiradi? Bu adabiyotdan, tamsildan, tashbihdan misol, o'sha davrda madaniyatning cho'qqisi Buxoro, Samarqandda bo'lgan. Buxoro va Samarqand deyilsa, odamlarning xayolida afsonaviy shahar,
afsonaviy bir mamlakat ko'zini o'rniga kelgan. Tasavvur shunaqa bo'lgan. Dunyo desa Samarqand, Buxoro borib ko'rsam edi, o'sha joyda yashasam edi degan tasavvurga borgan odamlar. Samarqand sayqali ro'yi zamin ast, Buxoro quvvati islomi din ast. Bu maqollar bekorga chiqmagan. Dunyoning sayqali bo'lgan Samarqand. Buxoro musulmonlarini go'yoki ilm Ka'basi bo'lgan, ilm qiblasi bo'lgan. Buxoroga borib o'qisam, Buxoro madrasasida kitob ochsam, havas bo'lgan. Sherozini olib kelishgan, oldin aytib berdim. Sherozini tiz cho'ktirib qo'yayotgan. Qani san maqtagan fors? Birorta fors qahramoni qolgani yo'q oldimga chiqadigan. Hammasini tiz cho'ktirdim degan. Menga qara Sheroziy degan. Men qurgan Samarqand va Buxoroni kimga hadya qilyapsan mendan beso'roq degan. Qo'porroq qo'yayotganda onangni mahriga tushganmi bular degan. Samarqand va Buxoroni qayoqqa hadya qilib olyapsan? Kimdan so'rab hadya qilyapsan degan. Sheroziy endi juldur kiyimlarda juda kambag'al odam ekanda. Amir Temurga qarab shohim degan. Mana shunaqangi qo'lim ochiqligi sababli shu ahvolda yuribman degan. Eski kiyimlarini ko'rsatib. Amir Temur ma'naviyatli odam bo'lgan. Bu gapiga kulgan. Keyin unga yangi to'n kiydirib chiqarib yuborgan. Adabiyot ahliga, san'at ahliga, ilm ahliga hurmati beqiyos bo'lgan Amir Temur. Ilm ahlini, san'at ahlini qadrlagan. Borib g'alaba qilgan o'lkalaridagi ulamolarni chaqirib, "Men bilan Samarqandga ketasan" deb bosim o'tkazmagan. Agar xohlasangiz Samarqandga olib ketaman o'zim bilan degan. Endi ancha-muncha ulamo Samarqand Buxoroni eshitsa o'sha davrda borgisi kelgan. Amir Temur taklif qilsa labbay deb ergashgan. Oldin ham aytganmiz, Imom Jazariyni ana shu taklifga rozi bo'lganlaridan keyin Amir Temur Samarqandga olib kelgan. O'sha mashhur butun dunyoda butun qorilar sevib o'qiydigan, haqiqiy qori mutaxassisi o'qishi zarur bo'lgan Tajvid Jazariyni Samarqandda yozgan. Yaqulu raji'a fi robbi sami'in Muhammad ibnul Jazariy ash-Shafi'i Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi va mustafahu deb boshlanadi. Ilm ahlini o'shnaqa ko'klarga ko'targan. Amir Temurni shu taraflarini uni o'ziga yarasha qattiqqo'lligi bo'lgan, lekin ilmga yarasha hurmati, unga nisbatan tavozisi bo'lgan. Shularni yoritishimiz kerak. Dunyoni larzaga keltirgan ajdodlarimiz ilm ahlini oldida qo'lini ko'ksiga qo'ygan. Dunyo Amir Temurga qiziqadi. Amir Temurning Samarqandda hammomi bor ekan. Amir Temur cho'milgan hammom. Turibdi hozir shu. O'sha joylarni biz yoritishimiz kerak. Butun dunyo, turkiy xalqlar 450 million atrofida turkiy xalqlar bor. Bu turkiy xalqlarning hammasi Amir Temur haqida ma'lumoti bor. Kelgisi keladi, ko'rgisi keladi. Turkiyaning o'zida 80 million aholi bor. 80 million. 10% kesin 8 million degani. Turkiya qaysi turk bilan gaplashing, O'zbekiston desa ajdodlarimizni yurti deydi, kelgisi keladi. Turizmga urg'u berish uchun bu narsalarni aytayapman. Safarimiz go'zal, chiroyli bo'ldi va yoshlarimizga yana ta'kidlab qo'yayin. Abror Muxtor Ali, sizlarni mana bu ish noto'g'ri, bularga ergashmanglar. Mana bu odamlar dindan gapirayotgan bo'lsa ham, Qur'ondan gapirayotgan bo'lsa ham, yuzi yo'q, berkinib olgan odamlar, provokatsiya qilayotgan odamlarga aldanmanglar deyotgan bo'lsam, bir narsani bilib aytayapman. Bu ma'noda tajribam ham bor. 49 ga kirdim. Tajribam bor. Va ustozlarimizdan olgan bilim bor. Ya'ni menda bilim demayapman, menda o'qib eshitgan ustozlarimizning ilmi bor. O'shalardan eshitib aytayapman. Va 1400 yildan beri mustahkam kelayotgan ahli sunna val jamoaning aqidasi bor. Bu aqida
bu tajriba, bu ulamolarning bizga o'rgatib ketgan ma'lumotlari siz uchun foydali, ey yoshlar. 15 yosh, 20 yosh, 25 yosh hozir yangi avlod yana yangitdan fikrlari chalg'ishni boshlayapti-da. Chalg'imang. Yuzi bek Abraham Moshe deb sakrab bursa karillayotgan odamning ahvolini ko'rdinglar. Men bilan ko'rishmaslik uchun hamma narsaga rozi bo'ldi. Hamma narsaga, o'zini g'alati zino ekanligini tan olishga ham rozi bo'ldi. Mana men chechenlarning masjidida o'tiribman deb videoda gapirib, rasm qo'yib, mana rasmda soyang ham ko'rinmayapti, yo'qsan-ku masjidda deb, keyin uni izlab ko'rib internetga solib ko'rdi bolalar. Rasm internetdan olingan. O'zi o'tirgan joy u masjid bo'lmagan. Va yuzi yo'q odam bir joyga lokatsiya berib turib, men bilan Fransiyada ko'rishaman degan odam, qayerdadir bu bir 200 kilometr nariyoqda Fransiyaning bir burchagida lokatsiya berib, shu yerga kelsang ko'rishaman deyishi ko'rishmaslik uchun, ya'ni ko'risha olmaslik uchun bahona. Bahona ekanligini aqli raso odam ko'rib turibdi. Keyin menga ma'lum bo'ldiki, troll profillar bor-ku, bir 10 ta 15 ta. Masalan, izzatilla, tizzatilla degan profillar. Hammasi shuni profili bo'lib chiqdi. Shu o'zi shunaqa profilda kuzatib o'tirib, shunaqalarni yozib, mana shu kelding, kela olmayapsan-ku, senga joy rasm tashladi, bora olmayapsan-ku deb o'ziga o'zi ya'ni sherik bo'lib, o'zini o'zi qo'llab-quvvatlab o'tiribdi. Aqli raso odam qolgani yo'q buni atrofida. Shaxsiy adovati borlar bor. Oldindan, qadimdan menga o'zi xohlagan narsani gapirtira olmagani uchun shaxsiy adovati borlar bor. Ular ham turibdi, ularga gapim yo'q meni. Tavba qilgan Allohga tavba qiladi. Bizni haqqimizga kirganlarni Alloh taolo bandani haqqini so'rab beraman degan umidimiz bor, uni so'rab olamiz. Va yuzlashgani kela olmadi. Mana men keldim Fransiyaga bugun degan odam, bir hafta yurdim Yevropada. Yevropani qayeriga kelasan degan edi. Ko'rishmoqchi bo'lgan odam Fransiyada 2 kun turdi. Shu Yevropada bo'lsa 2 soat, 3 soat, 4 soat, 5 soatda yetib keladi liboy joyda. Yo'q, ko'rish maqsadi yo'q. Ko'rish olmaydi va buni isboti. Yoshlarimiz uchun qildim. Menga bular ya'ni ahamiyatli odamlar emas. Ikkita odam jo'natibdi, to'poylarni. U ikkalasini ham qoqib qo'ydik o'rnida. Tizzalab mendan uzr so'radi. Men dedi, cho'rtni gapiga kirib qo'yibman, meni kechirsan kechir dedi. Men agar dedi, u cho'rtni topsam dedi, men boshqacha gaplashaman dedi. Menga va'da berdi. Men bir sizlarga rasmini ko'rsatib olib qo'ydim, lekin u bola menga aloqaga chiqadi. U bola mana shu cho'rt deyapti mana Abrahamni. Bu Abraham cho'rtni deyapti, men hali menga o'zimga qo'yib ber, men endi uni deyapti, anaqa qilaman deyapti. Menga noto'g'ri gap tushuntirgan dedi, meni kechir dedi, deyapti. Bu mavzuni hozir yopib turibman, videolari, hamma narsasi bor qo'limda. O'zinikini o'ziga balo qiladi Alloh subhanahu va taolo. Ahsin ilal muhsin fa innal musii'a yakfi isaatuhu degan maqol bor. Yaxshiga yaxshilik qilaverasan, yomonligi o'ziga kifoya. Uni ko'ramiz. Bu dunyoni o'zida bunaqangi ahvoldagi odam dunyoni o'zida ham qutulib chiqib keta olmaydi, u aniq. Maqsad nima? Butun boshli sayohatimdan ko'zlangan maqsad emas. Meni sayohatimdan ko'zlangan tijoriy, ilmiy, falsafiy maqsadlarim bor. 80-90% bu maqsadlarimizga erishib qaytyapmiz. Bu yo'l-yo'lakay xalqimizga, yoshlarimizga, o'sha aldanib g'urur bilan, hissiyot bilan ergashib yurgan ba'zi bir tajribasiz bolalarimizga, qizlarimizga, singillarimizga nasihat edi bu. Mana ahvol shu. Ko'risha olmaydi. Sizni qurbon qiladi, o'zi yo'q bo'lib qoladi. Izzatilla degan profil men bilan yozishib turdi-da, u yuborgan odamlarni tizzalatib, problemaga tiqib qo'yganimdan keyin tiqti yo'qolib qoldi. Profilni o'chirib tashladi. U profilda ham Abraham Moshe o'tirgan edi. Yana bitta qiz profildan yozdi menga. 4 olib boraymi sizga deb.
bitta o'zini xotinini yoki kimnidir gapirtirdi, menimcha o'zini xotinini. Meni taniyapsizmi deb yozyapti. Men endi uni nazdida ahmoqman-da. Xotinini gapirtiryapti menga. Va ular ham yo'q bo'lib qoldi. Mana hozir men bugun Yevropadan qaytib ketyapman. Qaytib ketayotganligimni bilgandan keyin chiqishni boshlaydi endi. Agar ana u bola uni topib olib problemaga tiqmagan bo'lsa, men ketishimni bilib chiqadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, Fransiyadan ketdimman, Shvetsariyaga degan kunim paydo bo'ldi. Mana shunaqangi gaplar. O'shaning uchun bu mavzuni yopdik. Sumbul bulbul bo'lib qoldi. U bulbulni iga ishonib, yana har xil ishlarni qilib qo'ymanglar. Dunyosi rasvo bo'lgan odamlar agar tavba qilmasa, mana shu ketishda bo'lsa, oxirati ham tugaydi bularni. Chunki bular musulmonlarning qoni bilan ozuqalanayotgan vahshiylar, nomardlar, shoqollar. Do'stlar, o'rmonda shoqol ham yashaydi, to'ng'iz ham yashaydi. Lekin qirol bo'lishga arslon yaraydi. O'shaning uchun har bitta yaltiraganni tilla deyvermanglar. Har bitta oyatda gapirayotgan, yuzini berkitayotganni bu shariatni bilarkan deyvermanglar. Shariat o'yinchoq emas. Shariatni o'zini usuli bor, g'alviri bor. G'alviri bo'lmagan odam shariatni misol keltirib jinoyatga qo'l uradi. Radikal jamoalarni o'sha maxsus xizmatlar har doim qo'liga qurol berar ekan, Qur'on sunnat deb qo'liga qurol beradi. Ular shu Qur'onni hujjat qilyapti, sunnatni hujjat qilyapmiz deb o'zini otasini, onasini ham o'ldiraveradi. Mana shu xatardan, shu muammodan ogohlantiryapman. Samolyotga chiqish vaqtimiz bo'ldi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Alloh taolo barchamizni hidoyatdan ayirmasin. Dunyoda uni roziligini topmagunimizcha, gunohlarimiz kechirilmaguncha o'tib qolmaylik. Agar o'tar bo'lsak, iymon bilan o'tib olishimizni Alloh nasib qilsin. Bu dunyoda agar Allohning roziligini topib olsak, qolgan hammasi oson bo'ladi. Qabrda oson bo'ladi, sirotda oson bo'ladi. Nasib bo'lsa, jannatda ko'rishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.